Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinamiz pultlarni yo'qotib qo'yishibdi ekan. Bugun bu mashinamizga original pultlar yasab berdik. Bizda original va sifatli narsalar. Bismillah. Mana ishlash jarayonlari. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga qo'rqmay murojaat qilaverasizlar. Faqat originali bizda. Bizni adresimizni so'raganlarga Dang'ara Maston bozori. Dang'ara Mastona bozori. Darvozadan kirganda o'ng qo'lda столовой yonida. Стенка ga kirganda shunday 18-do'kondan. Shunday kirganda chiqishimizda chap qo'lda. Tanlovda adashmaysizlar degan umiddamiz.